Adasi, siz mani ishxonamda nima qilyapsiz? Manga adasi padasi qilma, bu san ishxonangmi? Man klientman, manga xizmat ko'rsat. Keling, hurmatli mijoz. Do'konimizda hozir 0012 aksiyasi ketyapti. Nima degan 0012? 0% boshlang'ich to'lov, 0% ustama va 12 oyga bo'lib bo'lib to'lash imkoniyati. Bu degani siz do'konimizga kelib xohlagan narsangizni bepulga shundoq olasiz, ketasiz, bo'ldi. O'zi zo'r ekan mana. Qo'lingizdagi Xiaomi Redmi 13S telefonini 12 oyga bo'lib to'lashga atigi 148 ming so'mdan oyiga to'lashingiz mumkin. Oho. Agar siz mana shu Philips pылесос imizdan xarid qilsangiz, 12 oyga atigi 83 ming so'mdan bo'lib to'lashingiz mumkin. O zo'r ekan mana bu. Mana shu konditsionerlarimizdan birini xarid qilsangiz, sizga bitta smartfon tekinga qo'shib beriladi. Ho, ana shu zo'r ekan lekin. Keyin xotiningizga smartfonni sovg'a qilasiz. Ya, уже zo'r emas. Уже qochdi, не to'birlashib. Hurmatli mijoz, aksiyamizni eng zo'r joyiga yetib keldik. Aynan 7, 8, 9 iyun kunlari xaridni amalga oshirsangiz, mana shu smart televizorlardan birini yutib olishingiz mumkin. Ho, zo'r ekan. Hozir xotinim bilan bitta gaplashayman. Aha, mayli, shunaqa qiling. Hurmatli mijoz, siz bu yoqqa qarab oling-da.